Voy, qorningiz ochdimi, nima ovqat yeysiz? Ishtimi yemayman, gapirmang menga. Endiroda syomkada rosa chiroyli gapiryapsiz-ku. Hali ham arazlamisiz? Ish boshqa, hayot boshqa. Men sizda hayotda arazladim. Ishda gapiraveraman. Ha, bo'pti. O, bardacho'dan dokumentimni olib beringmi, qiz? O'zingiz oling, qo'lingiz yetadi-yu. Ha, bera oling. Meni mana shu oddiy shokoladga aldanadi deb o'ylayapsizmi? Albatta. Yo'q. Voy, rosa shirin shokolad olibsiz a. Har xilidan. Bittada kayfiyatim birdaniga arazlarim tarqab ketadi. Yaxshi insonligingiz uchun. Hech ham arazlashga qo'ymaysiz a? Yoqdimi? Yoqdi, конечно. Bu rosa qimmat shokoladga o'xshayapti. Rahmat. Endi qayergadir ovqatlangani boraylik. Qayerga boraylik? Voy, biram yaxshisiz, biram yaxshisiz. Bo'pti. Ketdikmi? Qanaqadir nimadir yegim kelib ketdi. Qornim birdaniga ochib ketdi. Bo'pti. Ketdik unda.